Ha, To'lqin aka, o'tgan yil oluvdingizmi eng yaxshi murabbiyni? Ha, o'tgan yil. Keyin anavi nima ham, MMA ham beruvdi. Underdogmi, nima? Ha, underdog. Muzeyda endi. Qancha narsalarim yo'q hali ham. Qancha narsalar yo'q bo'lib ketgan. Ha, Bivellni. Bivel qo'l qo'ygan, u пока nima, oddiy chempion paytdi, chempion bo'lgan payt. Перчатка dan bilindi, siz servaqtda перчатка yegandan. Sizlar aytgan anavi kuboklaringdan futboldan chempion bo'ldilaringmi? Futbolni yutganmiz. Qaysi klub? Mana shu orqasidagi klub. Ha, manami? Ha. Jizzaxda komanda yo'q birorta o'ynaydigan. Bir nokautga Toshkentda komanda topilmayapti. Endi sizlar Toshkentda yutasizlar, Jizzaxga borsangiz non yo'q. Nima, siz faqat Toshkentda chempion. Chempion, yo'q. Biz любой joyda chempion bo'lamiz. Ya'ni eskilar gapirib, xo'roz o'zini kattalar chiqaradi. Jizzaxda ham kuchini ko'rsataylik bular ham. Jizzaxga borib o'ynab qo'yinglar sizlar. Bo'ldi, o'ynaymiz. Qayerda qilamizmi? Send me location. Qayerda bo'ladi? Qaysi kunga? Zominda qilamiz. Давай, организовать. Uchinchi kuni. Uchinchi kuniga. Вообще проблема yo'q. Biz nokaut bilan, sizlarda qanday komanda? Bizda endi rahbarlar komandasi. Bo'ldi, rahbarlar komandasi. Организовать. Bizda ham aktyorlar hammasi чисто. Как раз 3 kun qolibdi mana, 3 kun ichida. Aniq, a? Gap gap. Mana kamera, как раз ayting, nechinchi число kameraga, mana hamma eshitsin. Akon akam. 3-iyun kuni Zominda o'ynaymiz. 3-iyun, a? Qaysi stadion? Zominda o'zi. Zomin Zomin stadioni. stadioni, bitta Zomin. Soat nechida? Soat shu 7larda. Bo'ladi. 7 7 zo'r. iyulda Zomin stadionida. 19. 7 zo'r. Bo'ldi. Finalli o'yin. Nokaut. Yaxshi priz. И hamma chempionlar o'sha Zominda. Endi Toshkentda sizlarni biroq xafa qilmaydi, yetkazib beryapti. 11 ga 11 Biz mi? borku, bunisida ham chempion bo'lardik. Oldingi o'sha kubokni olib boramiz, xudo xohlasa. Akmal aka, 11 ga 11 ha, katta stadionda. Ha, 11 ga 11, 8 ga 8. Unda 3-iyunda soat 7da Zomin stadionida nokautga qarshi rahbarlar. Rahbarlar. Jizzax rahbarlar komandasi, bizni nokaut komandasi. Nokautga Bo'ldi. состав tashkilimiz o'sha состав. Bo'ldi. Bo'ldi. Проблема yo'q. 3 kun qoldi. 3 kun. Zominda ko'rishguncha. Kelinglar, tomosha qilamiz. Zominda ko'rishguncha. Xudo xohlasa. Yutsak ham tashlab ketamiz sizlarga. Bu kuboklar bari boks stavkasida yig'ilgan kuboklar. Futboldan ham bor, futboldan bitta bor. Bormi? Ikkinchisi keladi. Zominda ikkinchi kubok. Ya, Zominda ko'pchilik keladi. aytyapti-ku, ana VAR bo'lganda nokaut ololmas debdi-ku, endi живой ni ko'ramiz Zominda. Ha, xudo xohlasa. VAR, mini futbolda VAR bo'lmaydi-ku, hamma narsa. Bizga katta поле yaxshi, Zominni поле si zo'r. Zominni tog'iga Stadion. tog'iga chiqib, toza havoda bitta nafas olsa bo'ladi, дыхание Zominda priz ham zo'r. Uchadimi keyin? Uchadi. Bitta toza havoda nafas olsa, Ha, zo'r. bolalarga yetadi. Baholar bemalol.